Akam, men bugun qanday qilib narsaga kirishni va uni operaga ko'chirib qo'yishni o'rgataman. Google ga kiramiz. Google dan bitta narsani yozamiz. Narsani yozib, masalan, bittasiga kiramiz. Endi mashini qanday qilib ko'chirib qo'yishni o'rgataman. Mana mana ushlab turib, chap tomon mishkan chap tomonni ushlab turib, mana mana joyga qo'yamiz. Mana. Mana qo'ydi. Endi buni X qilib xohlagan kuningiz mashinga kirsangiz bo'ladi. Faqat mashinada turadi. Mana bunga essanglar xuddi mashinaga kiradi. Endi buni qanday qilib o'chirib olish? Mishkan o'ng tomonini ezamiz. Kemada o'chirib olish chiqadi. Ikkinchisi. Ana o'chirilib ketdi. Rahmat e'tiboringiz uchun. Xayr.